hozirgi o'tirgan o'sha Preview Next'dan foydalanib, oddigina o'sha galereyamizda ko'rdik. Demak, buni bosadigan bo'lsangiz, kodimiz keyingi element topib, keyingi elementni o'sha show qilyapti. Aks holda bundan oldingisini hide qilyapti. Endi biz bu yerda show hide qilmaymiz-da, ko'radigan bo'lsak, ularga o'sha class active beryapmiz. Mana bu yerda aktivlarimiz o'zgaryapti. Agar oxirgisi bo'ladigan bo'lsa, bizda no images degan qanaqadir xabar chiqyapti. Endi bu juda ham yaxshi emas. Endi bizning maqsadimiz shu next bosganda, eng oxiriga kelganda birinchi rasmga o'sha class active berish. Hozir bu yerda kodimizni ko'rib turganingizdek, o'sha ikkita button oldik. O'sha buttonni bosganda hozirgi element tanlab oldik, ya'ni active klassiga ega hamda uni o'sha preview elementini ko'rayapmiz. Agar elementimiz 0 bo'lmasa, hozirgi element aktivini olib, undan oldingi elementga aktiv qilib beryapmiz. Next bosganimizda ham xuddi shu funksiya. Agar buni 0 bo'lmasa degani, bundan oldin element bor degani. Nextda bundan keyin yana siblingiz borligini anglatib turuvchi kod hisoblanadi. Buning xuddi shu narsa. Endi biz nima qilishimiz kerak? Bundan o'sha birinchi oxirgi elementni tanlashni o'rganishimiz kerak. Demak, bizga buncha filter metodlari yordam beradi. Boshqadan bo'lsa, birinchisi first. Demak, selector berilgan elementdan o'sha birinchisi hamda shuningdek nima bor ekan? Last. Oxirgisi. Bizda li bor. Keladigan tanlab ko'ramiz. Li ko'ramiz 8 element. Li nuqta first. Demak, bizda qaysidir elementni ko'rsatdi. Shunga birorta klass berib ko'raylik. Add class test. Demak, mana bu yerda qarab ko'ramiz. Demak, ko'rayapsiz, nima bo'ldi bizda? O'sha haqiqatdan birinchi elementimizni topyapti. Aytdik, keyingisi nima ekan? Last. Demak, eng oxirdagini olish uchun bizga last degan metodimiz bor ekan. Demak, ko'radigan bo'lsak, bizda eng oxirgi elementimiz bunga ham test degan klass bera oldik. Endi sizda savol tug'ilib qolishi mumkin. Menga birinchisini oxirini ikkinchisi kerak. Demak, ikkinchisini olmoqchi bo'ladigan bo'lsak, bizda xuddi arrayga o'xshagan funksiyamiz bor ekan. Bu equal, ya'ni buni o'sha link'i orqali o'ylaydigan bo'lsak, o'sha pozitsiyasini raqamni beramiz. Endi bu last o'rniga nima beramiz? Equal. Demak, 2. Demak, ikkinchi elementga test degan klass beryapmiz. Demak, bu birinchisi. Demak, nima bo'ldi bu? Birorta elementni buzguncha test degan klass bera oldik. Uchinchisi. Undan keyingisiga ham berildi. Va hokazo. Demak, shunday qilib biz o'sha ro'yxatdagi elementlarni birortasini tanlab olishimiz mumkin ekan. Shunday qilib. Bundan tashqari bizda yana bir ikkita metod filter. Demak, filter degan o'sha ma'lum bir tanlovchilar orqali elementni tanlab olishimiz mumkin. Ya'ni filter agar klassi shunga ega bo'lgan. Not ko'ryapmiz, not esa teskarisi, demak shunga ega bo'lmagan. Endi tanlab olishimiz mumkin. Bizda barcha elementlarni tanla, faqat bularni nima qil? Filter qil. Nima orqali? Klass orqali. Test degan klassiga ega bo'lgan. Demak, ko'ramiz, nechta bor bizda? 4ta bor. Endi bu yerda 4ta bo'lgan bo'lsa, aytamizki, bizga test bo'lgan bo'lsa, menga testdan tashqari hammasini o deydigan bo'lsa, nima bo'ladi? Filter de o'rniga not. Demak, test klassiga ega bo'lmagan barcha elementlarni tanla. Demak, bizga nechta chiqarib berdi? 8ta chiqarib berdi. Demak, ikkalasi bir-biriga zid bo'lgan vazifani bajarar ekan. Endi nafaqat bu yerda klass, menda ID'ni to'g'ri tanlasangiz bo'ladi. Endi bu guruhlar uchun ko'proq ishlaydigan, ya'ni klasslar uchun yoki element turlar uchun aytishimiz mumkin, filterni o'sha lini ichida o'sha biron bir
data set bo'ladi mı? Yoki target bo'ladi mı? Agar integer bo'lsa, image bo'lsa, source bo'ladi mı? Reads bo'lam shunga o'xshagan attributlar orqali ham ajratib o'tishimiz mumkin ekan. Demak, nihoyatda foydali bo'lgan metodlardan biri hisoblanadi. Shuningdek bizda yana bir qancha boshqa traversal metodlar bor ekan. Clauses. Demak, bu o'ziga bo'lgan o'sha eng yaqin elementni tanlar ekan. Demak, ajdodini tanlaydi. Так, aytadigan bo'lsak, bizda button bor. Button clauses. Kodumuz ishlamaydi. Tak, bunda hollarda nima qilish kerak? Albatta nima qilish kerak? Dokumentatsiyani qarab o'tish kerak. Demak, close bizda selector bor ekan. Demak, close metodi tushunchasi aytib. For each element in the set, get the first element that matches the selector by testing the element itself and traversing up through its ancestor in the DOM tree. Demak, o'sha belgilangan elementlar ichida to'g'ri kelgan o'sha selector nomi orqali elementlardan o'sha ularni avlodi tomon nima qiladi? Tanlab borar ekan, topish uchun xizmat qiladi. Ko'radigan bo'lsak, li item ani shu eng yaqinmasini ol debdi. UL ni ol. Bu yerda o'sha item A qayerda ekan? A, demak ana, demak label 2 ni nima qilish kerak bu? Bizda kodimiz bo'yicha qaytarish kerak ekan. Demak, bunga albatta nima berish kerak? Selector berish kerak ekan. Hozir bu yerda o'sha solishtirilyapti. Close hamda parents da nima farqi bor debdi. Demak, bu hozirgi elementdan boshlaydi debdi. Close bu esa ona elementdan boshlaydi. Demak, o'sha DOM treeda o'sha oxirigacha ketaveradi, uni topmaguncha. Agar topmagan bo'lsa, yo'q deydi. Masalan, nima qiladi? O'zining yuqorisiga qarab chiqib ketaveradi. Demak, bunda ham xuddi shunday ekan. Root element, ya'ni HTMLgacha bor ekan. Xo'sh, aytishimiz mumkin. Clauses UL. Demak, ko'rganimizdek nima bo'ldi? Ikkita UL elementni bizga qaytarib berdi. Birinchisi gallery hamda gallery item. Endi buni o'rniga button deb qo'yishimiz mumkin. Button ichida o'sha UL gallery nima ekan? Eng yaqin buni ajdodi hisoblanar ekan. Endi ona element demaymiz, ajdodini qidirish uchun biz nimani qo'llaymiz? Clause'dan foydalanar ekanmiz. Each, demak each bu xuddi for loopga o'xshagan vazifani bajaradi. O'sha bizga selectorimiz orqali tanlangan elementlarning har biriga qanaqadir funksiya berish uchun biz nima qilamiz? For ishdan foydalanib o'tishimiz mumkin ekan. Demak, bu each metodi orqali amalga oshiriladi. Shuningdek, bizda has degan filtrimiz bor ekan. Demak, tanlangan elementda aytadigan bo'lsak, klassi shunaqami yoki shunga o'xshash elementi bormi deb o'sha selektor orqali berib o'tishimiz mumkin ekan. Isda ham xuddi shunday ekan. Bunda faqatgina true false qaytaradi, chunki belgilangan element funksiyami yoki klass bormi shundan tekshirish uchun, demak is hamda haslar orqali amalga oshirishimiz mumkin ekan. Endi hozirgi bilimimizdan foydalangan holda o'sha yuqoridagi galereyani tugatishga harakat qilib ko'ramiz. Agar sizga o'sha tushunarli bo'lgan bo'lsa, bu eng birinchi ro'yxatdagi rasm bo'ladigan bo'lsa, demak nima qilish kerak? Eng oxirdagi rasmga class active holati berilishi kerak. Buni bemalol o'tirib qila olasiz degan umiddaman.